Navoiyliklar, siz kutgan onlar yaqinlashmoqda. Ishonch do'konlar tarmog'i barchangizni 27 noyabr kungi savdo do'koni ochilishiga taklif etadi. Soat 11:00 da tantanali marosimiga start beriladi. Soat 12:30 da savdo do'koni barcha uchun o'z eshiklarini ochadi. Tadbirda siz sevgan san'atkor Janob Rasul hamda boshlovchi Jahongir Xo'jayevlar sizning xizmatingizda bo'ladi. Tashrif buyuring, sovg'ali o'yinlarda ishtirok eting. Xursandchiligimizga sherik bo'ling. Manzil: Navoiy shahri, Islom Karimov nomli ko'cha 7-uy. Mo'ljal: Markaziy Universal do'kon. Zoom ichida. Batafsil ma'lumot uchun 73 515 22 22.